Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli tinglovchilar, mana biz hozir Buxoro shahrida, Buxoro shahrining eng muqaddas, eng muqaddas joylaridan mana Bahoviddin Naqshbandiy ziyoratgohidamiz. Endi mana kirish joyida bizni nima e'tiborimizni tortdi? Mana kirish joyida 4 ta tilda mana bunaqa instruksiya yozilgan. Mana e'tibor beringlar, 4 ta tilda instruksiya yozilgandi. Endi bu yerda mana 9 ta punktdan iborat, 9 ta punktdan iborat instruksiya bor. Ya'ni endi birinchisi pravilniy namereniya bo'lsin sizlarda. O'sha pravilniy namereniya bo'lsin. Keyin adivayte prilichniya. Aligi milliy urf-odatlarga rioya qilgan holatda deyapti. Keyin qabr oldiga borganda o'sha tinchlik saqlansin deyapti. Keyin har xil haligi nima deydi? Svicha yoqish yo biror bir narsani xudolik jirtva qilish, boshqa qilish mumkin emas deyapti. Keyin assalomu alaykum kraya jiteli musulmon, assalomu alaykum butun dunyo musulmonlari deb aytish va inshaalloh deb aytish shunga o'xshagan iymonni so'zlar. Iymonni mana 9 ta punktdan iborat so'zlari qaytarish instruksiya qilib beryapti. Yana bir narsaga e'tibor beraman, hurmatli o'rtoqlar, mana qaranglar. Daje ko'p joyda iymonni biznesmenlarga instruksiya yo'q, pravila bizning xodimlarimizning ish joyida to'g'ri ishlash haqida instruksiya yo'q deymiz, mana qaranglar, daje o'sha ziyoratgohda ham instruksiya bor o'rtoqlar. Mana 9 ta punktdan iborat bo'lgan instruksiya bor. Nima qilish mumkin, nima qilish mumkin emas. Hurmatli o'rtoqlar, biznesmenlar, biz ham xuddi shunday qilishimiz shart va zarur. Har bir xodimimiz nimalar qilish mumkin, nimalar qilish mumkin emas. Ya'ni nimalar qilishi shart, zarur. Shu haqda albatta yozib qo'shib qo'yishimiz zarur bo'ladi. Jonlaringizga omon bo'lsa, rahmat sizlarga.